O'g'lim, mana senga sovg'a, 16 Pro Max. 16 nima qilaman, 17 chiqdi dada. Man buni o'zi ishlating, kerak emas menga. Zokir, ha Zokir, kelib beri. Ha dada. Mana senga to'p olib keldim. U mangami? Ha. Rahmat dada. Sal rahmat. eskida. Rahmat. Bo'ladimi? Ha, zarar yo'q eski bo'lsa. Bachalar, kelinglar, to'p o'ynaymiz. Zokir! Ey Zokir! Zokir! Nimaga dodlaysan? Pas-pas gapir, dadam ishdan charchab keldi, uxlayotdilar. To'p o'ynaylik, yur. Hay, molxonada o'ynaymiz, yur. Ot mana yoningda turibdi. Ot qani? Mana o'ng tarafingda ot, ha? O'g'lim, nima qilyapsan? PUBG'ni mana qilib berman qani. Bacham yotolmaydi man ot otingdan. Ha, boring u yerga kirib yoting, menga nima deysiz, ey? Ey, Ot, ot. Tegma, nima qilyapsan? Dadam kelib boshlayversin, keyin yeymiz shuni. Tapirdamay o'tir qani. Ibey, bacham ovqat yeb bo'ldingizlarmi? Ha, kelish kerak.